Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bizga asfalt ham, yaxshi yo'llar ham kerak emas. Mo'ni oldida kechirasiz, bitta ko'chaga asfalt qilgandan ko'ra bu hozir muhimroq, chunki inson madaniyatiga tahdid bosib kelyapti. Shuning uchun bunaqa festivallarga 3 milliard, 5 milliard ishlatish menimcha bu inson kelajagini asrab qolish uchun bu o'ta muhim. Mani nazarimda madaniyat vaziri sifatida bugun asfaltdan ham muhimroq, boshqa narsalardan ham o'ta muhim bo'lgan masala deb qarayman. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov bu haqida gapirdi va xalq nomidan gapirdi menimcha. Hurmatli Ozodbek Nazarbekov, viloyatlarga borib ko'ring, viloyatning rayonlarining ichki ko'chalarini o'zingiz borib ko'ring. Shunda sizning fikringiz qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini o'zingiz bilishingiz mumkin. Siz aytayotgan o'sha festival siz uchun balki o'sha yo'llardan, asfaltdan muhimdir. Lekin maktabga borayotgan, maktabdan qaytayotgan shoferlar uchun va bir qancha o'sha tirikchiligi yo'lda bo'lgan insonlar uchun yo'l muhim. Hozirgi kunda ko'pchilikning xabari bor, Open Budget degan o'sha dastur bor, ya'ni o'zingiz loyihangizni kiritasiz, o'sha loyiha tasdiqlangandan keyin sizni loyihangiz ovoz yig'ish jarayonida ovoz yig'ilib g'olib bo'ladigan bo'lsa, o'sha ba'zilar yo'lni qo'yadi, ba'zilar suv va boshqa bir qancha boshqa muammolarni. Ko'pchiligi bir 70% o'sha yo'l masalasi bo'yicha bo'ladi. Xo'p, endi o'sha xalq, ya'ni o'sha mahalla fuqarolari Open Budget'ga qo'yilgan loyiha, ya'ni yo'l uchun o'z cho'ntaklaridan million-millionlab pulni ajratayotgan bir vaqtda siz aytayotgan festival ularga qiziq emas. To'g'risi, ular yo'limiz yaxshi bo'lsin, qanaqadir bir rivojlanish bo'lsin deya harakatda o'z kissalaridan, ya'ni cho'ntagidan pul sarflab, o'sha yo'l uchun ovoz yig'ib, ovoz sotib olish harakatida. Ko'pchiligi o'sha Open Budget'da g'olib bo'ladi, ko'pchiligi yarmidan ko'pi, yarmidan emas, bir 80-90% mag'lub bo'ladi, lekin shunday ham harakat qilib ko'radi. Cho'ntagidan pul sarflaydi, ovoz beradi va hokazo. Nima bo'lganda ham hozirgi kunda shunaqa bir gaplaringizni kim bo'lsa ham, gaplaringizni o'ylab gapirsanglar yaxshi bo'lardi. Bir gapni gapirmoqchi bo'lsanglar, to'g'ridan-to'g'ri fikringizga, kallangizga, boshingizga, miyangizga nima kelsa, o'sha gapni gapirib yuborish kerak emas deb o'ylayman. Ya'ni bu o'zimning fikrim. Shaxsiy fikringizlarni aziz do'stlar kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Bu o'zimning shaxsiy fikrlarim edi. Bilmadim, kimlar balkim festival muhim deyir, o'sha bayram shunaqa bir tadbirlarni muhim deyir deb o'ylashi mumkin, lekin avvalambor o'sha insonlarning hayoti yaxshilansa, yo'llar ravon bo'lsa, o'sha sifatli ta'lim bo'lsa va bir qancha boshqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, o'shanda yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Sog' bo'linglar aziz do'stlar, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar.